Мен Рамазан ойды 30 күн роза тұттым, лекен намазларны толық оқымадым. Бір танышым, тұткен розаңыз қабыл болмады, деді. Хақиқаттан хам шундай ма? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аввало мен мухтарам савол эгасини 30 kun ro'zani to'liq tutganlari bilan chin qalbdan tabriklayman. Alloh subhanahu va taolo boshqa ro'zadorlarning qatorida bu kishini ham ro'zasini qabul qilgan bo'lsin. Chunki bandalarining qilgan amallarini, ibodatlarini qabul qiluvchi Alloh taoloning yolg'iz o'zi. Ammo namozni to'liq o'qimaganingiz uchun ro'zangiz qabul bo'lmaydi degan kishilar qaysi hujjat dalilga suyanganlari biz uchun noma'lum. Lekin shuni yaxshi bilish kerakki, barcha ibodatlarni, barcha amallarni qabul bo'lishi uchun asosiy shart bu iymon e'tiqoddir. Shu bilan birga mukallaf bo'lishlik, ya'ni balog'at yoshiga yetganlik va aqli hushi joyida bo'lishlik shartlari bordir. Undan keyin har bir ibodatga alohida yana qo'yiladigan shartlar bo'ladi. Ana shu shartlarga boqadigan bo'lsak, roza ibodatini qabul qilishga namoz o'qish shart qilinmagan. Albatta bu degani roza tutib namoz o'qimay yuraversa bo'ladi degan gap emas. Lekin bilishimiz lozimki, roza o'zi alohida farz bo'lgan ibodat, islomning 5 ruknidan biri hisoblanadi va namoz ham o'zi alohida farz bo'lgan ibodat, bu ham islomning 5 ruknidan biri, balki dinning ustuni hisoblanadigan ibodatdir. Shuning uchun namoz o'qimaslik albatta yaxshi emas. Ro'zani 30 kun niyat bilan tutgan odam uchun ayniqsa namozni ham o'qimoqlik nihoyatda oson bir ish hisoblanadi. Shuning uchun barcha mu'min musulmon birodarlarga o'zimiz uchun farz bo'lgan namozni vaqtida chiroyli qilib o'qib yurishimiz lozim ekanligini, jumladan ushbu savolni egasiga ham ta'kidlamoqchimiz. Lekin fiqhiy ma'naviy, ya'ni ikki ma'nodan gapiradigan bo'lsak, Ramazonning ro'zasini qabul bo'lishiga inshaalloh biz ishonamiz, Parvardigori olam qabul qilgan bo'lsin. Inshaalloh bundan keyin namozlarni ham vaqtida o'qib, ro'zani ham o'rnida tutishni nasib qilgan bo'lsin.